Ha, Ha, bastırıyorum. rahmat. Hoş. Devam etmemiz. Eğer vulkan yerde üstüne atılıp çıkıp tağlar payda bulsa, bu efüzif tağ cinsleri payda bulgen. Eğer yer yüzeye çıkmazdan kalıp olsa, intrüzif, yerine tagida kalıp oldu. Bana kristallerini plüsku yapmış, kristallerini kalıp oldu. Ana şu yerine tagida kalıp olsa, yahlit, yahlit. Yahlit tağ cinsleri payda bul. Bunu takip ede temperatura katta bul geldiği için metallarının, rayonlu metallarının barçası kub kısmı 2000 gradustan past temperaturada eriyiz, değil mi? Mesela mis ne ola digen bulsak, mis 1083 gradusta eriydi. Altın ne ola digen bulsak, altın 1064 gradusta eriydi. Erigenden kiyin suyuk fazlaga ötüp gitti. Kudu şeker suda erip gitgende altın uşa massanın içi de erip gitti. Erip iyon halıda durdu. İyon minus zaryadlangan iyon anion deyiladi, plus zaryadlangan iyon kation deyiladi. Bu yerdagi metallar plus zaryadlanganligi uchun kation bo'lib eritmaga o'tdi. Mana oltinni oladigan bo'lsak, ustida pluschasi bor. Kation holda eritmaga o'tdi. Mana shuni o'lchami juda kichkina. Mikrometr o'lchamida mikrometrlarda juda kichkina mayda o'lchamda joylashgan. Ana şula hamması kotuk olsa, eğer vulkan yerde üstüge çıkmazsan kotuk olsa, ana şu altın zaraçalar hamacada teyin kotuk olur. Ve kotgenden kigin, kristallengenden kigin, bu massanı zahirası, zapası cüda kattı. Lekin tarkibi de kımmat baha komponentini miktarı küçükini. Kımmat baha komponent hamacada teyin kotgenlik için miktarı küçükini. Vulkanı bilasizlar. Destuyuşi vulkan var, harakattaki vulkan ve sunup durgan vulkanlar var. Bu vulkan atılıp, masalan, deylik 20 yıl atıldı, ya ki 5 yıl atıldı. Mana bu basım yetkenliği için atıldı. Basım pasayıp bölgenden kim bir de atılmaydı. Bu vulkanı atılıpken joyu sunadı da, vulkanı atıltırışke yetmeydi. Lekin pasta basım var hali. Bu basımın neticesi de bu pas katlamdaki erip durgan. Plus da vulkan atılıp durgan joydan hamisha gaz çıkıyordu. Mana birlerden gaz çıkıyordu. Tabii gaz, metan. Ve yer altı suları bulsa yer altı suları ham parholga ötüp gitgen. Ana şu gazlar çıkayıp durdu. Bir de basın var. İçi de erigen gazlar var. Gazlar kandaydır kılıp özüge yol tapıp tepege hareket kılıp boşlayıp. Demek tepege hareket kılsa gaz katlamda ortasındaki yumuşak joydan çıkıyor başlaydı. Özüge yol topu buna kabul et çıkıyor başlaydı. Bana bu tamır suman kan payda buluşudur. Bana bir adam katlara kılıp çizeyim. Ta payda buldu. Vulkan atılışı neticesi de bu krater. Bana şu pastdaki gazlar slabi joy topu alıp barıp çıkıp yaptı. Yok ki bu tiksliğden çıkayaptı. Yok yumuşak olarak bu geldiği için tiksliğden çıkayaptı. Mana şu anda erip durgan massanın içindeki metal katyon bulup durgarlığı için yuda mayda bulgarlığı için gazlar bilen bir gelikte yok ki su buğular bilen bir gelikte mana şu joydan hareket kılıp gelip başlaydı da bu yolça sıllık turba emas. Bu taşların arasından ötüp gelip taşlarga toktap toktap tigip tigip katıp olurad. Ana şu yolakta kiyen mana şu metallı mineralı payda bulad. Boy mineral. Bu tamır sumon kon deyilad. Tamır sumon kon. Tamır sumon konu hamas bir gelikte hidrotermal kon. Hidrotermal. Hidro suyukluk, termal ısıqlık. Işı suyukluk ısı temperaturada suyuk gazlarda erigen ya ki ışı uçu uçan komponentler su buğuları bilen birge çıkıp asıl bölgen bu tamır suman konular iken.
Bularning tarkibida qimmatbaho komponentning oltinni oladigan bo'lsak, oltinning miqdori juda ko'p. Mana bu yaxlit joyini aytgandik. Yaxlit joyida 1 tonnasiga 0.2-0.5 gram oltin to'g'ri keladigan bo'lsa, mana bu tomir sumonkonda 1 tonnasiga kilogramlab, bir necha 10 kilogramlab, 100 kilogramlab ham chiqishi mumkin oltin. O'sha uchun bu yer boy. Boy, lekin zaxirasi kichkina. Zaxirasi kichkina. Buni o'zini qazib olish kerak. O'zini qazib olib bo'lmasa, mana bunday qilib, karyer qilib, karyer shaklida qazib olish kerak. Shundaymi? Mana karyer shaklida qazib olish kerak. Karyerda mana bu qismlarida qimmatbaho komponentda oltinning miqdori kam, mana bularda ko'p. O'sha uchun hammasini birga qazib olib, aralashtirish kerak. Aralashgandan keyin tarkibi bir xil bo'lgandan keyin zavodga boyitish fabrikasiga qayta ishlash uchun minerallarni ajratib olish uchun jo'natiladi. Demak, bu tog'ni oladigan bo'lsak, mana bu yerda bo'sh tog' jinslari, mana boshqa rang bilan ko'rsataylik, bo'sh tog' jinslari bular. Mana bu esa qizil bilan ko'rsatamiz, oltin, qimmatbaho komponent bor joyi. Bu minerallar bilan birga qotdi. Bir nechta kimyoviy elementlar bilan birga qotdi, mineral paydo bo'ldi. Bu qimmatbaho komponentning minerali. Bo'sh tog' jinsi mana bu yo'q. Bu boshqa bo'sh tog' jinsini minerallarini hosil qiladigan kimyoviy birikmalar elementlar bilan qotdi. Demak, bo'sh tog' jinslarining minerallaridan qimmatbaho komponent bor minerallarni ajratib olish kerak. Ana shu boyitish deyiladi. Tushunarlimi? Demak, biz hammasini birga qo'shib qazib oldik. Bo'sh tog' jinslarining minerallaridan qimmatbaho komponent bor, metal bor minerallarni ajratib olamiz. Demak, 100 kilogram oladigan bo'lsak, 100 kilogram rudani boyityapmiz. 100 kilogram rudani boyityapmiz. Hisobga to'g'ri bo'lish uchun tushuntirish uchun aytayapman. Agar rudani tarkibida mis 2% bo'ladigan bo'lsa, ruda mis rudasi. Mis rudasida misning miqdori 2% bo'ladigan bo'lsa, 100 kilo rudada 2 kilogram mis bo'ladi, shundaymi? 2 kilogram mis bor. Mana shu yerni mis deydigan bo'lsak, mana bu yerdan 100 kilogram rudani oldik. Ana shuni ichida 2 kilogram mis bor mana bu yerda. Ana shu misni ajratib olishimiz kerak. Agar boyitish natijasida o'sha 2 kilogram misni hammasini olsak, boyitmaga misning ajralishi 100% bo'ladi. Shundaymi? U 2 kilogrammiz qaysidir minerallar bilan joylashgan. Misni qimmatbaho komponentni minerallari bor. Bo'sh tog' jinsi 98 kilo, shundaymi? 98 kilogram bo'sh tog' jinsi boshqa bo'sh tog' jinsi hosil qiladigan minerallar bilan birga qotgan. Ana shu minerallardan 2 kilogram mis bor minerallarni ajratib olish kerak. Buning uchun nima qilish kerak? O'xshatish uchun aytaman. Kunjutli halvoni ko'rgansizlar. Kunjuti bor halvoni ko'rgansizlar. Bir qozon halvo yasashda bir qozon halvoga 2 kilogram kunjutni solib aralashtirasizlar, shundaymi? Keyin qotirsanglar uni qotib qolsa quyasizlar, qotsa 1 kilogram qilib quydik. Ichida sindirsanglar hamma joyda kunjut keng tarqalgan. Ana shunda mineral deb oladigan bo'lsa, qimmatbaho komponent deb oladigan bo'lsa kunjutni u umumiy halvodan qanday qilib ajratish kerak? Yoki kunjutni kattaligicha maydalash kerak va havoda sovurish kerak yoki suvda yuvib ajratib olsa bo'ladi. Demak, rudani tarkibida ham mana bu 2 kilogram mis bor minerallar qandaydir o'lchamda joylashgan. Ularning o'lchami juda kichkina, 1 millimetr. Teng necha mikrometrga? 1000 mikrometrga teng. 1 millimetr 1000 mikrometrga teng. Ana shu mis joylashgan qimmatbaho mineralni ichidagi misni o'lchami 50 mikrometr, 100 mikrometr, 1 millimetr 10dan 1 qismicha, 20dan 1 qismicha kichkina, o'shancha kichkina. Demak, o'sha rudani maydalashimiz kerakda, mineralni o'lchamicha kattalikda maydalash kerak. U juda kichkina, 1 millimetrdan juda ko'p kichkina. Ana shuncha maydalab, keyin yuzasi ochilgandan so'ng mineralni.
boş tağ cinsləri mineralidən qımmatbaha komponent minerallarını ajratıb alışımız gerek. Ana şu boyutuş cereyanı deyilər. Boyutuş cereyanı deyilər ikən. Demek boyutuş cereyanını yazıb olgan bu seninle bu zapis bulab tükətkən ki aşağıdan kururasın. Bunu uçuramızda dostkanı. Uşa qımmatbaha komponent bor, metal bor minerallarını boş tağ cinslərdən ajratıb olishni jarayonlari bor. Uşanı boyitish dedik, demek boyitishning jarayonlari bor. Jarayonlari 3 ta katta guruhga bo'linadi. Birinchisi tayyorlash jarayoni. Birinchisi tayyorlash jarayoni, ikkinchisi asosiy boyitish jarayoni, uchinchisi yordamchi jarayon. Demek tayyorlash jarayonida nima qilishimiz kerak? Maydalash kerak. Tayyorlash jarayonida boyitishga tayyorlash maydala berish kerak. Karyerdan yoki shaxtadan rudani qazib oldik. Buni konchilik ishi asoslarida o'tdinglar. Karyerdan olinganda eng katta ruda bo'lagi 1 metrdan kattaroq. Shaxtadan qazib olinganda 750 mm yetishi mumkin. Tushunarlimi? Osha karyerdan, shaxtadan qazib olib kelingan ruda bo'laklarini boyitish jarayoniga berishimiz kerak. Lekin boyitish jarayonidagi o'rnatilgan uskunalar uncha kattalikdagi rudani o'ziga qabul qila olmaydi. Osha uchun rudani birinchi maydalash kerak. Tayyorlash jarayoni. Tayyorlash jarayoni. Nimaga tayyorlaymiz? Rudani boyitishga tayyorlab beramiz. Bu tayyorlash jarayoni 4 taga bo'linadi. Maydalash, maydalash, g'alvirlash, bu elash, yanchish va tasniflash, sinfga ajratish, tasniflash. Demak, maydalash kerak. Eng katta ruda bo'lagi karyerdan keldi 1 metr, 1000 mm. Boyitishda esa 1 mm'dan kichkina bo'lgan mahsulotlar boyitishga yuborilishi kerak. Demak, u rudani maydalash kerak. O'lchamini kichkina artirish kerak. Maydalash deb tashqi kuch ta'sirida ruda bo'laklarini o'lchamini kichkina artirishga aytiladi. Ana shu maydalash jarayonida ruda bo'laklarini kichkina qilib yanchish jarayoniga jo'natamiz. Yanchish tegirmonda amalga oshiriladi. Tegirmon nima? Tegirmon baraban. Mana baraban, gaz turbani ko'rgansizlar, baraban. Truba ikkita tomondan kesilgan. İkkita tomoniga qopqoq yopiladi. Qopqoq svarka qilib qo'yiladi yoki bolt, gayka bilan qotiriladi. Va mahsulot kiradigan turba qo'yiladi bu yoqdan, mahsulot chiqadigan turba qo'yiladi. Bu yerda fundamentga podshipnikda o'rnatamiz. Fundamentga temir beton fundamentga podshipnikda o'rnatdik. Mana bu fundament. Mana bu yoqdan mahsulot kirish kerak, ruda kirish kerak. Yanchilgan mahsulot bu yoqdan chiqish kerak. Endi rudani solamiz. Bu tegirmon og'ziga 15 mm bo'lgan ruda sig'adi. 15 mm. Ana shu 15 mm rudani mana bu jarayonda maydalash jarayonida maydalab bu tegirmonga jo'natib berishimiz kerak. 15 mm bu 1,5 sm. 1,5 santimetr ruda tushyapti va suv. Suv qo'shamiz. Suv bilan birga yanchiladi. Nima uchun suv qo'shamiz? Quruq holda yanchsa ham bo'ladi. Quruq holda yanchsak, tegirmon aylanish kerak. Mana bu tegirmonni tashqarisida barabanga tishli g'ildirak o'rnatilgan. Tishli g'ildirak. Bu yerda yana bitta tishli g'ildirak bor. Bu elektrodvigatelga o'rnatilgan. Mana bu elektrodvigatel. Bu aylansa barabanni tashqarisidagi tishli g'ildirakka tegib barabanni aylantiradi. Baraban aylanyapti. İçi bo'sh. İçiga tosh soldik, suv soldik va po'lat sharchalardan soldik. Diametri 7-10 sm bo'lgan po'lat sharlardan soldik. Po'lat sharchadan soldik. Endi barabanni aylantirsak, taqir-tuqur toshlar bilan po'lat sharlar bir-biriga tegib suvlik muhitda yanchiladi.
mahsulotni 15 mm 1,5 santimetr kattalikdagi rudani solgan edik. O'shani 1 mm'dan kichkina qilib yanchib, suv bilan birga loyqa suv bo'lib chiqib ketish kerak tegirmondan. Ana shu yanchish jarayoni. Bu yanchish jarayoniga tushadigan mahsulotni o'lchamiga olib kelish uchun maydaladik. Maydalash jarayonida maydalagich qilinadi. Mana jag'li maydalagichni konstruksiyasini chizadigan bo'lsak, qo'zg'almay turadigan jag', jag' bu temirdan bo'lgan konstruksiya. Mana bu yerda yana bitta jag' bor. Bu qo'zg'aluvchan jag'. Bu yerda shkif bor. Shkif aylanadi elektrodvigateldan harakat olib. Aylanadi. Bu yerda shatun bor. Shatun qo'zg'aluvchan jag'ni past qismiga ulangan. Bu aylangan vaqtida eksentrik joylashgan. Mana bu yoqqa bu yoqqa harakat qiladi. O'sha natijasida bu yerga tushgan katta tosh bu yerdan mayda bo'lib chiqadi. 1 metr desak, buni eng katta ruda bo'lagi 25 santimetr bo'lib chiqadi. 25 santimetr bo'lib chiqqan tosh mana bu yerga 15 mm'ga sig'maydi, shundaymi? Yana bir marta maydalash kerak bo'ladi. Demak, g'alvirlash jarayonini mana shu yerda tushuntiraman. Mana g'alvirlash jarayoni. Boshqa rang bilan olaylik. G'alvirlash jarayoni. Maydalagichga rudani tashlayapmiz. Mana bu yerga g'alvir qo'yamiz. Bu yerga elak qo'ydik, setka. Endi karyerdan rudani olib keldik. Karyerdan rudani olib keldik. Uni ichida eng katta ruda bo'lagi 1 metr bor. Biz maydalashdan so'ng 25 santimetr kattalikdagi rudani chiqarishimiz kerak. Lekin karyerdan olib kelingan rudani ichida 30% masalan olyapmiz. 30% 25 santimetrdan kichkina bo'lgan ruda bo'lakchalari bor edi. Tushunarlimi? Ana shu maydalashdan chiqadigan o'lchamdagi zarrachalar dastlab rudada bo'lganligi uchun ana shu maydalarini ham maydalagichga solib maydalamasdan mana bu elakda ajratib olish kerak. Ajratib olish kerak. Tushadi. 30% tushsa, bu yoqqa 70% ketadi, shundaymi? Demak, 100% desak, umumiy 30% mayda bo'ldi. Buni maydalab olib, g'alvirdan elab oldik. Kattalari 70% maydalagichga tushdi. Bu yerda nima bor? Konveyer bor. Konveyer. Maydalangan mahsulot ham konveyerga tushadi, elakdan o'tgan mahsulot ham konveyerga tushadi. Ruda konveyerda harakatlanib, ikkinchi bosqich maydalashga ketadi. Ikkinchi bosqich maydalashdan chiqib ham keyin tegirmonga tushadi mana, tegirmonda yanchishga tushadi. Demak, umumiy boyitish jarayonlariga ketadigan xarajatlar bor. Bu xarajatlar nima? Tegirmonni, maydalagichni sotib olishga ketadigan kapital xarajatlar. Agar boshqa davlatdan sotib olingan bo'lsa, uni olib kelishga ketadigan 10% xarajat bor, 7-10%. Olib kelib o'rnatishga ketadigan xarajatlar. Bularning hammasi kapital xarajat. Endi ekspluatatsion xarajatlar bor. Ishlatishga ketadigan xarajatlar bor. Har bitta maydalagichni yoki har bitta tegirmonni dvigateli bor. Elektrodvigatel. 1 kilovatt elektr energiyasini ishlatasizlar, uyda qancha turadi? 300 so'm atrofida turadi. Lekin ishlab chiqarish korxonalarida 3 marta, 4 marta ko'p to'lanadi elektr energiyasiga. O'rtacha 1 kilovatt energiya elektr energiyasi zavodda, fabrikada 1000 so'm deydigan bo'lsak, bitta tegirmonni elektrodvigateli 1 soatda 1200 kilovattdan 4000 kilovattgacha yoqadi. Bu tegirmonni uskunaning katta kichikligiga bog'liq. Bizda hozir GMZ 2 da ishlatilayotgan eng katta tegirmonlar 4000 kilovatt yoqadi 1 soat. Bu 4 million degani shundaymi? 1 soatda 4 millionlik elektr energiyasi yoqadi. 1 sutkada 24 soat ishlaydi. Demak, 1 sutkada 96 million so'm energiya yoqadi. Undan tashqari mana bu patchinglarni moylab turish kerak. Ichidagi detallari yemiriladi. Toshni aylantirib yancha o'rgandan keyin. Ularni yemirilishi bor. Yangi futurovkalar, qoplamalar qo'yish kerak. Bu eksploatatsion xarajatlar. Demak, rudani boyitib, boyitma olguncha ketgan hamma xarajatlarni 60%, 50%dan ko'pisi, yarimidan ko'pisi mana shu
maydalash jarayoni va yanchish jarayoniga ketar ekan. Demak, mana bu maydalashda oladigan bo'lsak, bu maydalashda soatlik unumdorligi 100 tonna desek, mana 100 tonna ruda kelyapti. 100 tonna ruda kelyapti. Buni elektr dvigateli 2000 kilovat soat desek, 1 soatda 2000 kilovat energiya yoqib 100 tonna rudani maydalash kerak. Mana bu yerda maydalangan ruda 25 santimetr. Dastlabki rudani ichida 25 santimetrdan kichkina bo'lganlari 30% edi. Ana shuni ajratib tashlasak mana bu yerda elakdan, g'alvirdan 70% tushyapti. 100 tonnadan 70 tonnasi tushyapti. Endi 70 tonnani maydalash uchun 1 soat ketmaydi. Masalan 45 minut ketdi deylik. 45 minutda o'sha 1 soatga ketadigan elektr energiyasi 2000 kilovat ketmayapti-da, 1500 kilovat yoki 1600 kilovat ketyapti. Ana shu yerdan energiya tejalyapti. Demak, mana bu jarayon, g'alvirlash jarayoni, maydalash jarayonini samaradorligini oshirish uchun, unumdorligini oshirish uchun va maydalashga ketadigan vaqtni kamaytirish uchun mana bu jarayon maydalash jarayoniga oldida yordamchi bo'lib kelyapti. G'alvirlash jarayoni. Tushunarlimi? Demak, maydalab bo'ldik rudani, endi yanishga jo'natishimiz kerak. Yanishga tegirmonga kelib tushdi. 15 mm, 1,5 sm bo'lib tushdi. Endi karyerni oladigan bo'lsak, mana karyer. Protodiakonov shkalasi mustahkamlikni o'lchaydigan, uni bilasizlar. Konchilik ish asoslaridan o'tdinglar. Demak, chuqurligi mana yer yuzasi. Yer yuzasida mustahkamlik mana bu harf bilan belgilanadi. 12 bo'lsa, 12 bo'lsa protodiakonov shkalasi bo'yicha. Eng chuqurda karyerni chuqurligi 600 metr desak, agar 600 metrda mana bu 16. Bu yerda mustahkamlik 12 yer yuzasida. Pastda 16. O'sha uchun mana bu yerdan qazib olinayotgan ruda o'ta mustahkam. Yer yuzasida yaqin tomondan qazib olinayotganlari yumshoq. Yumshoqroq, yanchilishi osonroq. Demak, bitta joyda ish ketayotgan yo'q karyerda. Hamma joyda ish ketyapti. Hamma joydan qazib olingan rudalar aralashtirib, olib kelib, maydalanib, keyin yanchishga tushyapti. Demak, yumshog'i tezroq yanchiladi, qattig'i sekinroq yanchiladi, uzoq vaqtda yanchiladi. Hammasini tegirmonga solganimizdan so'ng qattig'ini yanchib bo'lib chiqaramiz desak, tegirmondan hammasini birga yanchib bo'lib keyin chiqaramiz desak, ko'p vaqt talab qilinadi, ko'p energiya talab qilinadi. O'sha uchun mana bu yumshoq joyi yanchilib bo'lgandan keyin, mana bu qattiq joyi yanchilib bo'lmasa ham tegirmondan chiqarib tashlaymiz. Chiqarib tashlaymiz. Bunda tegirmonni unumdorligi oshadi. Ishlab chiqarishga, yanishga ketgan vaqt kamayadi. Hamma mahsulotni chiqarib tashladik. Endi yanchilmay qo'ygan. Mana bu qattiqlari yanchilmay qo'ygan edi. Yumshoqlari yanchilib bo'lgan edi. Yanchilmay qo'yganidan yanchilib bo'lganini ajratish kerak bu yerda. Mana shu yerda mana bu yog'ini o'chiramiz, keyin videodan qarab chizib olsanglar bo'ladi, chizmaganlar bo'lsa. Xo'sh, mana bu tegirmondan chiqqan mahsulotda yanchilmay qolganlari ham bor, yanchilib ketganlari ham bor. O'sha yanchilib ketganlarini yanchilmay qolganlaridan ajratishimiz kerak. Uning uchun nima qilamiz? Xo'sh, ruchkani olaylik. Buning uchun klassifikatsiya qilamiz, tasniflaymiz. Tasniflash uskunasi bor. Mana vanna. Vanna. Suvning sathi bu 16 gradus qiya joylashgan. Vanna bor. Mana bu yerdan podshipnik o'rnatib, podshipnikka o'q qo'yib, o'qqa spiral xuddi mesrovkani ichidagi spiralni ko'rgansizlar. Ana shu spiralda spiral o'rnatib chiqamiz. Buni uzunligi 14-15 metr. Mana bu spiralni diametri 1,5-2 metr. 2 metr. Yanchilgan mahsulot, mana bu chiqqan yanchilgan mahsulot mana bu yerdan yuboriladi ichiga. Bu klassifikatorni ichiga mana bu yerdan yuboriladi. Tegirmonning yonida turibdi bu. Demak, yuborilgandan keyin
Mana bu suni sathi. Suni sathi. Demak, Stokes formulasini bilasizlar? Fizikada Stokes formulasini bilasizlar. Bunda suyuqlikda zarrachani oxirga tushish tezligini topish formulasi bor. Demak, bu yer klassifikatorning ichi suvlik muhit, yanchilmay qolgan zarrachalarning o'lchami katta, shundaymi? Katta zarrachalar. Katta zarrachalar suyuqlikda suvda tezroq suyukadi mayda zarrachaga qaraganda. Demak, bunga nima ta'sir qiladi? Cho'kish tezligiga nima ta'sir qiladi? Diametr ta'sir qiladi, shundaymi? Zarrachaning diametri. Diametr qancha katta bo'lsa, shuncha tez cho'kadi. Zarracha diametri qancha katta bo'lsa, shuncha tez cho'kadi. Yana nima ta'sir qiladi? Zarrachaning zichligi ta'sir qiladi. Yana suyuqlikning zichligi. Suyuqlikning zichligi va zarrachaning zichligi. Zarrachaning zichligi qancha katta bo'lsa, suyuqligi qancha kichkina bo'lsa, bu shuncha katta bo'ladi-da, bunga ko'paytirsa katta son chiqadi. Demak, cho'kish tezligi katta bo'ladi. Mahrajda esa mu bor. Mu nima edi? Qovushqoqlik, suyuqlikning qovushqoqligi. Qovushqoqlik qancha katta bo'lsa, bu v teng, cho'kish tezligi teng. Mahraj qancha katta bo'lsa, tengdan keyin shuncha kichkina значение chiqadi, shundaymi? Demak, mu qovushqoqlik qancha qovushqoq bo'lsa, sekinroq cho'kadi. Qancha qovushqoqlik kichkina bo'lsa, tezroq cho'kadi. Demak, diametrga bog'liq ekan. Diametr kattalari tez cho'kyapti. Cho'kib pastki qatlamda joylashadi. Spiral aylanadi. Bir minutda 2-3 marta aylanadi spiral. Spiral aylanib, bu yoqdagi katta zarrachalarni olib keladi-da, mana bu yerda tushadigan joy bor. Mana shudan katta zarrachalar tushadi. A kichkina zarrachalar qayerda qolyapti? Ular suvda suzib qolyapti, shundaymi? Mayda zarrachalar loyqa suv bo'lib suzib qolyapti. Mana shu zarrachalar mana bu yerda ariqcha bor, ariqchadan oqib tushib ketadi. Bu zarrachalar boyitish jarayoniga ketadi. Demak, boya darsni boshida aytgan edik, umumiy boyitish jarayonlari 3ta. Birinchisi tayyorlash jarayoni, ikkinchisi boyitish jarayoni, uchinchisi yordamchi jarayon deb aytgan edik. O'sha birinchi tayyorlash jarayoni yana 4ga bo'lingan. O'sha 4tani o'tib bo'ldik mana. Birinchisi g'alvirlash, ikkinchisi maydalash, uchinchisi yanchish tegirmonda va 4-tinchisi tegirmondan chiqqan yanchilgan mahsulotni sinflarga ajratish. Sinfga ajratib nima qilamiz? Katta yanchilmay qolgan zarrachalarni mana bu yerdan tushirib olib, yana tegirmonga qaytib yuklaymiz. Yana qaytib yanchiladi bu. Bu yerdan chiqqan mayda mahsulot esa loyqa suv bu. Loyqa suv boyitish jarayoniga ketadi. Demak, tayyorlash jarayonini tushundik. Boyitish jarayoni nima edi? Bu fizika va fizika kimyoviy kuchlar ta'sirida qimmatbaho komponentni mineralini bo'sh tog' jinsining mineralidan ajratib olar ekanmiz. Demak, uning birinchisi gravitatsiya usuli. Gravitatsiya usuli. Gravitatsiya usuli minerallarni gravitatsiya kuchlari natijasida bir-biridan ajratish. Solishtirma zichligi farqi asosiga. Zichliklarini farqi asosiga havolik muhitda sovurib ajratib olish yoki suvlik muhitda cho'ktirib ajratib olish bu gravitatsiya usuli. Tushunishlaring uchun aytaman, bug'doyni yoki semichkani shamolda sovurib qo'ygan hamma, shundaymi? Sovurilsa shamolda ichi to'qlari semichkani butunlari birinchi tushadi, samonlari uzoqroqqa uchadi. Ana shu shamolli havolik muhitda boyitish mana shu. Havolik separator. Rudani boyitish uchun esa havolik separator, mana shunaqa havolik separator ishlab chiqarilgan. Mana bu yerda ventilyator qo'yilgan. Ventilyator havoni haydaydi. Mana bu yerdan maydalangan mahsulotni solamiz. Maydalangan mahsulot tushyapti,
hasta priyomnikle bor. Buyodan shamolni bersak, shamolni bersak. Shamolda yanchilgan mahsulot, maydalangan mahsulot uchadi. Xuddi bug'doyni sovurganday. Bug'doy ichida arpa bo'lsa, ichida somoni bo'lsa, xuddi shunday sovuriladi. Xuddi shuni separatorga o'xshagan rudalarni boyitish separatori ham mavjud. Ana shu separatorga maydalangan mahsulot soldik, shamolni berdik. Shamolni metr taqsim sekund. Metr taqsim sekund. Bir sekundda necha metrga borishi. Bu har xil rudalar uchun zichligiga bog'liq holda shamolni bu yerdan o'zgartirsangiz bo'ladi. Shamolni natijasida eng yengillari bu yoqqa uchib ketyapti. Mana bu yerdan chang chiqadigan joyi bor. Changlari bu yerdan chiqib ketadi. Og'irroqlari undan bu priyomnikgacha uchib borib tushadi. Undan yengili bu yoqqa, eng og'iri mana bu yerga uchib tushadi. Pastdan priyomnikda yengil mahsulot, og'irrog'i undan og'iri ana shunday qilib zichliklari farqiga asoslanib ajratib olinadi minerallar. Bu havolik separatorda boyitish, gravitatsiya usuliga kiradi. Endi bu separatorda qaysi mahsulotlarni boyitamiz? Qaysi rudalarni boyitamiz? Metali yo'q, nometal foydali qazilmalar. Ko'mir bor, fosforit bor, grafit, asbest. Ana shunaqa foydali qazilmalarni zichligi kichkina bo'lganlarini mana shunaqa va Qoraqalpog'istonda vermikulit rudasi bor, shundaymi? Vermikulitni ham xuddi shu havoli separatorda ajratib olsa bo'ladi. Tarkibida metal bo'lgan foydali qazilmalarni esa bu havoli separatorda ajratish qiyinroq. O'sha uchun suvlik muhitda metali bor qimmatbaho komponentlarni, rudalarni ajratib olinadi. Suvlik muhitda qiya tekisligi bo'ylab yanchilgan mahsulotni oqizsak, qiya tekisligi bo'ylab navdan mahsulotni oqizsak, mana qiya tekislik. Yanchilgan mahsulotni suv bilan birga oqizdik. Ana shu yerda qatlamlanish hosil bo'ladi. Mana qatlamlanish. Eng pastki qatlamda bu segregatsiya deyiladi. Segregatsiya. Bu eng pastki qatlamda eng zichligi kattalari joylashadi. Undan balandroq qatlamda zichligi undan kichirog'i joylashadi. Eng baland qatlamda eng yengili joylashadi. Va bu tushish natijasida oqib tushish natijasida birinchi eng og'iri tushdi, keyin yengilroqi uzoqroqqa uchib tushadi, undan yengili undan ham uzoqqa tushadi. Bu yoqqa priyomnik qo'yamiz. Har bittasini. Bu priyomnik bu yoqqa sursa bo'ladigan. Ana shunday qilib og'ir zarrachalar, yengilrog'i va eng yengil zarrachalarni ajratib olsak bo'ladi. Yoki markazdan qochma kuch ta'sirida, markazdan qochma kuch ta'sirida zichligi katta bo'lgan zarrachalarni zichligi kichkina bo'lgan zarrachalardan ajratib olsa bo'ladi. Endi bu asosiy boyitish jarayonining birinchisi edi. Endi ikkinchisi bor. Asosiy boyitish jarayonining flotatsiya. Birinchisi gravitatsiya edi, ikkinchisi flotatsiya. Flotatsiya usuli nimaga asoslangan? Bilamiz, ruda minerallardan tashkil topgan edik-a. Minerallardan tashkil topgan. Deylik, bitta rudada 28 xil mineral bor. 28 xil mineralni yuzasi suv bilan 28 xil burchak ostida namlanadi. Namlanish burchagi degan narsa bor. Zarrachalarni yuzasini suv bilan namlanishi. Demak, minerallarni yanchgandan so'ng yuzalari ochildi, yuzalari suv bilan har xil namlanyapti. Minerallarni aytganidek, oltin gugurt bilan birikkan minerallar bor. Ular sulfidli minerallar deyiladi. Kislorod bilan birikkan minerallar bor. Ular oksidli minerallar. Kislorod bilan birikkan minerallar suv bilan yaxshi namlanadi. Bularni ko'pisi bo'sh tog' jinslari minerallarga to'g'ri keladi. Oltin gugurt bilan birikkan minerallar, sulfidli minerallar, ularning yuzasi suv bilan tabiiy namlanmaydigan. Namlanish burchagi bor. Qanchadir
miqdorda namlanadi, lekin namlanmasi kuchli. Har xil namlanish burchagi degan narsa bor. Uni flotatsiya usulida o'tamiz. Mukammal hozir umumiy tushuncha bo'lganligi uchun aytib ketyapman. Demak, zarachani yuzasi, mana zaracha. Buni 50 mikron deylik. Kattaligini 50 mikron deylik mana shu zarachani. Mana shu zarachada mana bu yerda mis bor. Mis bor, metal bor. Metalli qimmatbaho komponent bor, mineralli zarachasi bor. Mana bu esa bo'sh tog' jinsining zarachasi. Bunda bo'sh tog' jinslar bor. Buni yuzasi suv bilan namlanadi. Mana bu qimmatbaho komponent bor mineralni yuzasi suv bilan namlanish qiyinroq. Endi bu tasniflashdan keyin, spiralli klassifikatordan keyin mayda mahsulot chiqqandiki suvlik, loyqa suv. Ana shuni flotatsiya mashinasiga solamizda. Mana flotatsiya mashinasi. Flotatsiya mashinasiga solib loyqa suvni. Ana shu mana bu kattalikdagi zarachalar bor buning ichida. Mana zarachalar bor. Bu qimmatbaho komponent zarachalari, mana bu bo'sh tog' jinsining zarachalari. Bu flota mashinani ichida val bor va mishalka bor, aralashtirib turadi. Bu aylanib turadi. Nima uchun aylanish kerak? Mana bu qattiq zarachalar uni aralashtirib turmasa pastga cho'kib qoladi, shundaymi? Cho'kib qolsa keyin ajralmaydi. O'shani aralashtirib turish uchun mishalka bor. Va bu yerga mana bu valni ich teshik. Teshik, bu yerdan havo jo'natamiz. Havo. Havo jo'natsak, mana bu yerda o'sha havo yanchiladi. Izmelchenie bo'ladi-da, mayda pufakchalar paydo bo'ladi, shundaymi? Pufakchalar paydo bo'ladi. Pufakchalar paydo bo'lgandan so'ng bir-biriga to'qnashib qolsa agar qo'shilib katta bo'lib qoladi, shundaymi? Buni sinab ko'rsanglar mumkin. Satlga suv solasizlarda, suv solib idishga bitta shlang bilan deb havo jo'natsanglar, o'rtadan katta-katta pufakcha bo'lib chiqadi. O'sha katta-katta pufakcha nima uchun katta? Bir-biriga qo'shilib qolganligi uchun katta. Bizda qo'shilgani kerak emas. Hamma pufakchalar chiqdi. Pufakchalarni bir-biriga tekkan vaqtda qo'shilib qolmasligini ta'minlashimiz kerak. Buning uchun sirt faol modda. Sirt faol modda. Yoshlikda shampun solib o'yinchoq bo'lardi, deb pufakcha paydo qilardinglar. Xuddi o'shanga o'xshagan sirt faol modda. Buni soldik, buni solsak, mana bu pufakchani yuzasiga suriladi-da, mana shu pufakchani yuzasida paydo bo'ladi. Mana rangini boshqa qilaylik. Mana buni yuzasi. Yuzasiga joylashdi pufakchani. Bizda mana bu qimmatbaho komponent edi. Qimmatbaho komponent mana kichkina. Mana buni diametri 1 mm desak, zarachaning diametri 50 mikrometr. 1 mm'dan 20 marta kichkina. Yana bitta reagent solamiz. Yana bitta modda solamiz. Modda solamiz. Buni solsak, mana bu qimmatbaho komponentni yuzasiga suriladi. Mana bu qimmatbaho komponentida mana bu bo'sh tog' jinsi edi. Bo'sh tog' jinsiga yuzasi suv bilan namlanganligi uchun mana bu solgan reagentimiz buni yuzasiga surilmaydi-da. Mana bu qimmatbaho komponentni yuzasiga suriladi. Qayerga suriladi birinchi? Mana metal bor joyiga birinchi suriladi. Metal bor joyiga surildi. Keyin qolgan joyini ham bunday qoplab oladi. Keyin bu suv bilan namlanmaydigan bo'lib qoladi. Bu solgan narsamiz moylik narsa edi. Moylik reagent. Demak, bu zarachani yuzasi moyli bo'lib qolsa, suv bilan namlanmaydi. Demak, mana bu zaracha, mana shu zaracha. Bu yuzasida moylik narsa bor, bu pufakchani yuzasida sirt faol modda bor. Ikkalasi bir-biriga tortishadi-da, pufakcha qimmatbaho komponentni o'ziga yopishtirib oladi. Demak, mana bu pufakcha pufakcha 1 mm kattalikda. Qimmatbaho komponentlarni ko'p olasini pastiga yopishtirib oladi-da, suvdan yengil bo'lganligi uchun tepaga harakat qiladi. Mana bu yerga ko'pik bo'lib chiqadi. Ko'pikni yig'ishtirib olamiz, bu boyitma deyiladi. Demak, o'sha ko'pikli mahsulotga qimmatbaho metallarni hammasini o'tkazib ajratib oldik. Bu flotatsiya usuli ekan. Endi
magnet usulü var. Boyatışının magnet usulü var. Magnetga tortiladigan zarachalarni magnetga tortilmaydigan zarachalardan magnet maydonida ajratib olish. Va to'rtinchisi elektr usulida bo'lish. Bilamiz, zarachalar yoki o'tkazgich tokni o'tkazadi yoki o'tkazmas, dielektrik yoki yarim o'tkazgich, shundaymi? Demak, elektr maydon hosil qilib, bu qanaqa bo'ladi? Hozir buni ham tushuntiraman. Elektr maydonini hosil qilamiz. Uning uchun elektr separatori. Elektr separator bu baraban. Barabanni tepasida latok bor, ariq bor, latok. U temirdan bo'lgan. Ana shuni ustiga maydalangan mahsulotni solsak va bunga tok ulab qo'ydik. Plus tok. Barabanga ham plus tok ulab qo'ydik. Bu yerdagi o'tkazuvchi zarachalar o'tkazuvchi tokni o'tkazadigan zarachalar plus zaryad olasizmi? Mana bu yerga katta manfiy zaryadli elektrod qo'yib qo'ydik. Manfiy zaryadli. Demak, o'tkazmas zarachalar tok zaryad olmaydida, mana bu yerdan kelib pastga qarab tushib ketaveradi. O'tkazuvchan zarachalar bu yerdan elektr kuchlanish nima zaryad oldida plus bo'lib keldi. Mana bu yerda plus bo'lsa minusga tortiladi-da, trayektoriyasi o'zgaradi, bu yoqqa tushadi. Pastiga priyomnik qo'ysak, ikkita bu yoqqa o'tkazmaslar, bu yoqqa o'tkazuvchanlar tushadi. Hozir 1 minut degan telefon ko'p qoldi. Assalomu alaykum. Dars o'tayotgandim-da o'shanga ham. Zoom'dan ders o'tayotgandim. Hozir tugab qoladi. Keyin o'taman. Ya zarur mu juda? Ha, bu uchrashim. Mayli. Uzr talabalar degan telefon qilib qo'ygan. Xo'sh. Mana shunday qilib elektr maydonida, mana bu yerda elektr maydon. O'sha yerda zaryadlab, o'tkazgichlarni zaryadlab ajratib olish elektr usuli deyilar ekan. Endi 5-chi usul bor. Bu maxsus usullar, boyitishning maxsus usullari. Bunga nimalar kiradi? Qo'lda saralash. Masalan, olmos rudalarini boyitishdi. Olmosni qazib oldik, qancha katta bo'lsa, shuncha qiymati katta bo'ladi, shundaymi? Olmosni kattalay ajratib olish kerak. Ajratib o'sha qazib olingan olmosni shlamdan, loyqadan bitta yuvib tashlab, shig'irlagan qum holiga keltirib, konveyerni ustiga yuqqa qatlam qilib yoyib qo'yiladi-da, konveyerni sekin harakat qildiradi. Konveyerni ikkita tomonida ishchilar turib, ko'zga yorug'lik qaratib qo'yiladi. Ko'zga ko'rinadigan katta-katta olmoslarni qo'lda saralab olaveradi. Bu ham boyitishning bitta usuli, maxsus usuli. Va shunga o'xshagan qimmatbaho toshlar bor. O'shalarni qazib olib qayta ishlashda ham qancha katta bo'lsa, o'shancha qiymati katta bo'lganligi uchun, qimmatga sotilganligi uchun qiyin bo'lsa ham qo'lda saralash amalga oshiriladi. Qo'lda saralash bor. Tanlab maydalash bor, dekrepitatsiya degan narsa bor. Rudani, rudaga katta issiqlik beriladi-da, issiqlik natijasida va tez sovutilish natijasida o'sha ruda maydalanib ketadi. Kuz haydasang, yer haydasang, kuz hayda, kuz haydamasang, yuz hayda degan maqolni eshitgansizlar. Kuzda yerda haydab qo'ysanglar, lapatkalab ag'darib qo'ysanglar, qishda muzlaydi. Muzlagandan keyin bitta issiq bo'lsa, o'zi qattiq kesaklar ham erib tushaveradi. Xuddi o'shanday narsa. Rudani rudaga qattiq katta issiqlik beriladi, keyin tez sovutilsa, o'sha mo'rt bo'lib qoladi, maydalanishi oson bo'ladi. Ana shunaqa usullar bor yoki maxsus kimyoviy usullar bor. Tanlab eritish. Rudani maydalab, tanlab eritiladi. Ichidagi metalni bittasini erituvchi mahsulot solib, o'shanda eritib ajratib olish. Bu maxsus kimyoviy usullarga kiradi. Buni ham keyingi leksiyalarda o'sha alohida mavzular ajratilgan, o'shalarda batafsil o'tamiz. Demak, boyitishning asosiy jarayonlarini ham tushundingizlar. Birinchi, tayyorlash jarayoni, boyitishgacha o'lchamni kichkina qilib berish, minerallarning yuzasini bir-biridan ochib berish jarayonini amalga oshirdik. 4-ta qalvirlash, maydalash, yanchish va tasniflash. Tasniflangandan so'ng
mahsulotni gravitatsiya, flotatsiya, magnit usuli va elektr usulida boyitsa bo'lishini boyitish jarayonini ko'rib chiqdik. Endi uchinchisi qoldi. Uchinchi jarayonlarga nimalar kiradi? Bu yordamchi jarayon edi, shundaymi? Yordamchi jarayonlar edi. Yordamchi jarayonlarga boyitish natijasida olingan mahsulotlar bor. Boyitish natijasida olingan mahsulot boyitish mahsulotlari deyiladi. O'sha boyitish mahsulotlari boyitma va tashlab yuboriladigan chiqindi. Bo'sh tog' jinslarini tashlab yuboramiz chiqindixonaga va qimmatbaho komponent bor bo'lgan minerallarni ajratib oldik. Bu boyitma deyiladi. Demak, boyitmaga talab qo'yiladi. Talabni kim qo'yadi? Har bitta narsani ishlab chiqariladigan narsa davlat standarti asosida ishlab chiqariladi. Shundaymi? Unni oladigan bo'lsak, vishi sort bor, birinchi sort, ikkinchi sort, hammasi GOST bilan, davlat standarti bilan ishlab chiqiladi. O'sha standartni ochib qaraydigan bo'lsak, o'sha mahsulotning tarkiblari keltiriladi. Bunda mana buning miqdori buncha bo'lish kerak, o'lchami buncha bo'lish kerak, namlik buncha bo'lish kerak degan talablar qo'yilgan. U talab qayerdan kelib chiqadi? Bu mahsulot keyin qayerga ketyapti? Biz boyitmani oldik. Mis boyitmasini masalan oldik. Misni boyitmasini metallurgiya zavodiga jo'natamiz. Metallurgiya zavodida misni eritib, quyib ajratib oladi. Yoki gidrometallurgiya bo'lsa, suyuq eritmaga o'tkazib ajratib oladi. Misni pechda eritib, quyib ajratib olganligi uchun o'sha pechdagi haroratdan kelib chiqadi. Namlikka bo'lgan talab. Biz boyitma olib berdik, suvlik muhitda boyitdik. Uni tarkibida suvning namlikning miqdori ko'p 50% atrofida. Demak, mis necha gradusda eriydi? 1083 gradusda eriydi. Mis bilan birga boyitma oldik biz, faqat misni o'zini metal holda ajratib olish qiyin. Biz minerallar bilan, toshlar bilan birga qo'shib ajratib oldik. Endi ana shu toshlar bilan birga misni pechga solib eritish kerak metallurgiya zavodida. Eritish kerak. Toshlarni erishini aytdik 1500-1800 gradus. Demak, misni eritadigan pechda harorat 1500 gradus atrofida bor. Suv necha gradusda parchalanadi? Suv 1000 gradusda o'zi suv nimadan tashkil topgan? Kislorod gazi, vodorod gazidan tashkil topgan. 1000 gradusda kislorod bilan vodorod gaziga ajralib ketadi suv. Biz olgan boyitmani misni eritish pechiga solsak, uni tarkibida suv ko'p bo'lsa, 1400-1500 gradusda gazga ajralib ketib, portlash xavfi tug'iladi. O'sha uchun metallurgiya zavodida qaysi pech ishlatilishidan kelib chiqib, namlikka, boyitmani tarkibidagi namlikka bo'lgan talab qo'yadi. Talab qo'yilgan. Demak, mis boyitmasida namlikning miqdori 8% dan oshmasi kerak. 8% dan oshsa portlash xavfi bor. Demak, biz nima qilishimiz kerak? Boyitma oldik, tarkibidagi namlikni pasaytirishimiz kerak 8% gacha. Uning uchun nima qilamiz? Ana shu yerda yordamchi jarayonlar yordamga keladi. Birinchi, boyitmani suvsizlantirish kerak. 50% namlik bor edi, suvsizlantirsak 30% qoldi. Quyultirish kerak. Quyultirsak 25% qoldi. Filtrlash kerak keyin. Filtrlasak 17% qoldi namlik. Keyin quritish kerak. Quritamiz. Namlik 8% qolganicha quritamiz. Keyin quritilgan boyitmani metallurgiya zavodiga sotsak bo'ladi. Tushunarlimi? Demak, namlikka qo'yilgan talabni bajarish uchun yordamchi jarayonlardan foydalanar ekanmiz. Yordamchi jarayonlarga suvsizlantirish, quyultirish, filtrlash va quritish jarayonlari kirdi. Va sexlarni shamollatish, maydalash sexida, ya'ni o'sha g'alvirlash jarayonlarida chang ko'tariladi, shundaymi? Saidahmedov, yaxshi. Vaqt bo'ldi, vaqt. Biz bola talabimiz kirish kerak. Yaxshi ma'ruza bo'lyapti, biz ham tinglayapmiz. Ammo bir vaqt lozim, bir normativ darsi bo'ladi-da bizlarda. Xo'p, xo'p.
Yakın mecburseniz. Biz zapiste koyduk. Zapiste özü. Zapiste bize buladı. Ama el sana oldu. Öptü. Hayırlı olsun. İkinci olsun. Selamun aleyküm. Aleyküm assalam. Çerçevemsiz mi? Şurada yakışı mı? Yakışı mısınız? Tuzun musunuz? Yakışı rahmet. Yakışı mısınız mı? Bunu toktatsan zapiste özü sakranı kıladı mı? Zapis toktatsanız özü avtomatik iski. Zapis kılıp ona kıladı. Sakran buladı mı? Başlıyorum zakir. Aha. Buldu zakir et kılıp. Bu ölçekte çemeyi değil mi bana? Bu. Azır. Armatman dersi var. Şunga barış gerekti. Bu, bu. Zavir işin ne kısım bu sakran buladı mı? Bu ya şu gün. Bu ya şu gün.